Assalomu alaykum. Bugun 10-dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi prezident farmonida keltirib o'tilgan tavsiyalarga zid ravishda bor yo'g'i 48 daqiqagina jonli efirda uzatildi. Bu ham bo'lsa farmonida keltirib o'tilgan davlat tashkilotlari, ya'ni Milliy televizorda kompaniya tomonidan emas, xususiy Uzreport TV tomonidan jonli efirga uzatildi. Prezident farmonida keltirib o'tilgan tavsiyalarni 3 safardan beri pisanda qilmayotgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari nima uchun jonli efir oxirgacha olib berilmagani, shuningdek jonli efirni uzatishga mas'ul bo'lgan Milliy televizorda kompaniya orqali jonli efir uzatilmaganiga izoh berib o'tirmadi. Ular shunchaki mamlakatda ochiqlik va oshkoralikni ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarni to'liq qo'llab-quvvatlashini bildirish bilan cheklanib qoldi. Shuningdek, panjaralar bilan o'rab olingan binoda o'tiradigan xalq vakillari holatga izoh berishni o'zlariga ham yetib ko'rishmadi. Biz holatga izoh olish uchun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi binosiga shaxsan tashrif buyurdik, lekin matbuot kotibi va matbuot xizmatining telefon raqamlari o'chirilgan bo'ldi yoki javob berishmadi. Eslatib o'tamiz, bir necha kun avval Oliy Majlis Qonunchilik palatasida o'tkazilgan hukumat soati ham prezident farmoniga zid ravishda jonli efirga uzatilmagan edi. Undan oldingi jonli efir majlisi esa yarimga kelganda to'xtatib qo'yilgan. Если не доверяли нашей работе, которую мы два комитета сделали, с одного голоса хотите отыграть это, дайте время переделать. Что это жест, я не понял. Ochiqlikka doir prezident farmonida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi va korrupsiyaga qarshi kurash agentligi manfaatdor davlat organlari va tashkilotlari bilan birgalikda 2021 yil 1-dekabrdan boshlab Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi majlislarini jonli efirda efirga uzatilishini ta'minlashga mas'ul bo'lgan. Holatga izoh olish uchun biz Korrupsiya qarshi kurash agentligining yangi qurilayotgan binosi oldiga keldik. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi matbuot kotibi va matbuot xizmati xodimlarining boshqa tadbirda bo'lganligi sababli holatga izoh olishning imkoni bo'lmadi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, ochiqlikka doir prezident farmoni ijrosini ta'minlash, ya'ni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi majlisini jonli efirda uzatilishga mas'ul etib Milliy teleradio kompaniya ham belgilangan. Biz 1-dekabrdan beri prezident farmoni ijrosini nega ta'minlamayotganini so'rash maqsadida MTRKga keldik. Lekin byudjetdan 500 milliard so'mdan ortiq pul oladigan MTRK raislarining barchasi majlisda bo'lgani sababli savolimizga tayinli javob berishgani yo'q. Yana bir qiziq holat. Biz MTRKga izoh olish uchun yetib kelgan vaqtimizda avvalroq quyi palata yalpi majlisi jonli efirda ketmaganiga Uzreport TV ni aybdor qilgan deputatlar bu safar MTRKga e'tirozlar yo'llash kerakligini aytishdi. Masalan, deputat Zafar Xudoyberdiyev, deputatlar saylovchilarni aldayotgani yo'q, efirga uzatish to'xtagani bilan parlament o'z majlisini to'xtatmadi. Efirga uzatish bo'yicha e'tirozlar MTRKga yo'llanishi kerak dedi. Lekin afsuski, biz Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga borgan vaqtimizda palataning yalpi majlisiga boshqa mustaqil jurnalistlar emas, faqatgina O'zbekiston 24 telekanali hamda UZA axborot agentligi vakillarigina kiritilishi haqida xatga ko'zimiz tushdi. Ko'rib turganingizdek, bugun ham Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi majlisi jamoatchilik ko'zidan panada o'tkazib yuborildi. Prezident farmonida topshiriq aniq ko'rsatilgan, ya'ni ko'rsatma bor. Uni bajaruvchilar ham aniq. Milliy teleradio kompaniya va korrupsiyaga qarshi kurash agentligi. Lekin negadir byudjetdan milliardlar oluvchi bu tashkilotlar prezident farmonini pisand qilmayapti. Deputatlar esa xuddi yashiradigan biror narsasi borday majlislarni yopiq eshiklar ortida o'tkazishda davom etmoqda. Shuningdek, parlament quyi palatasi yalpi majlislarni o'zlari jonli efirda uzatmagani yetmagandek, jurnalistlarni ham majlislarga kiritishmayapti.